Xonadonlar mana bu sho'g'an o'xsha. Şu hozirgi kunda Hazratimizning ustozlari haqida gapirilyapti. Lekin mana katta shogirdlaridan bir guruhining bitta vakili. Birinchi shogirdlaridan biz endi. Naqshbandiya onalari. Qurbonxon Eshon bobomizning o'g'illari Hamidullaxon Eshon bobomiz. Mana bu kishi bilan bugun Hazratimiz ustozimizni, hammamizning ustozimiz bo'lgan zotni ziyoratiga keldik. Hammalarimizni ziyoratlarimiz Allohlarga qabul. Amin, amin. Ziyoratlar qabul. Mana shu Said Muhiddinxon Eshon bobom Valixon to'ra bu kishi bilan birga bo'lgan ekan. Hazrat Muhammad Sharifxon Hisoriy domla Mama Sharif bobom bilan mana Sarasiyada uzunda Hazrat Miyam Bo'rtash Eshon bobom bilan domla shularning hammasi bilan birga bo'lib, birga shu qanday xat irshad olib orda keldi qilgan Bahovuddin Naqshbandiyaning sulkuni, yo'lini birga bajarganda bu kishilar ta umrining oxirigacha. Maşallah. Allah bu kishilardan rozi bo'lsin, shogirdlardan ham rozi bo'lsin bu kishilar. Qilib yurgan ziyoratimizda, ibodatimizni ham Allohning dargohiga. Allohu akbar.